Oramizda sushini yaxshi ko'radiganlar bormi? Mana shu ko'rib turgan setlaringda atigi 55 ming so'mga zakaz qildim. Endi promokod 3 martagacha amal qiladi. Videoni oxirigacha ko'ring. Buning uchun siz Yandex Go taksi chaqiradigan ilovaga kirib olasiz va "Еда", taomlar bo'limiga kirganingizdan keyin siz istalgan narsangizni tanlashingiz mumkin. Men sushini tanladim. Xohlagan restoraningiz, xohlagan kafengizdan olishingiz ham mumkin. Umrimda birinchi marta yeb ko'radigan narsam bu krevetka. Krevetkadan bittasini tanlab oldim. Promokod 80 mingdan boshlangan zakazlar uchun amal qiladi. Endi esa sushini tanlab olamiz. Ko'rib turgan setlaringda 55 minglik setni tanlab, savatchaga o'tkazib va keyingisini bosdim. 84 990 so'm, ya'ni 85 mingga aylandi. Mana shu yerga kupon kod, ya'ni promokod degan joyga meni promokodimni kirish orqali sizga 30 ming so'm chegirma qilib beradi. 54 990 so'm. Xohlagan joyingizga доставка si bepul. Chegirmali videolarni o'tkazib yubormaslik uchun profilimga obuna bo'ling va videoni yaqinlaringizga yuborib qo'ying.